Assalomu alaykum, Bozorbon YouTube kanali tomoshabinlari, qadrdon do'stlar. Ayni vaqtda biz Andijon jahon mebel bozoridamiz. Bu bozorda 99% ishlab chiqaruvchi. Shuning uchun shu bozordan ko'proq mebellarni обзор qilamiz. Navbatdagi ishlab chiqaruvchi ukamizdan to'liq mebellarni обзор qo'yamiz. Xudo xohlasa, 3 ta komplekt bor, расцветка lari bilan обзор ini qilib beramiz. Demak, bu komplekt va shkaf haqida ma'lumot sizga yetkazamiz. Xo'p bo'ladi aka, shkafimizga keladigan bo'lsak, shkaflarimiz uzunlasi 2.30, balandligi 2.5 holatda ishlangan, 3 ga bo'linadigan 6 qanot variantda aka. Shkaflarimizni ichlaridan boshlaydigan bo'lsak, женский tarafimiz ishlangan, chuqurligi 55 sm, kostyum shim palto o'yilganda ham yarim holatda yopilib qolmaydi, to'liq holatda yopiladi. Shkafimiz osho-mosholari ham arzon mexanizmlar qo'yilmagan, yaxshilari qo'yilgan, 3 yilgacha kafolati bor, 5 ta qilib qo'yilgan запасной lari bilan. Shkafimizda ruchkalari ham temirdan ishlangan, plastmassa arzon ruchkalar qo'yilmagan. O'rta qismiga keladigan bo'lsak, polka qismi, kiyim taxlaydigan seyflariga to'g'ri bor aka. Buni ham osho-mosholari 5 talik. Ichlariga to'g'ri полный PVH кромка qilingan, ruchka urilmagan. Bu tarafimiz мужской tomonga jihozlangan. Keyinchalik uyga boshqa uyga olib kirib, olib chiqqani ham qulaydi. 3 ga bo'lingan holatda olib chiqsa bo'laveradi aka. Спальник imiz necha joyga tushadi? Спальник imizga keladigan bo'lsak aka, tumba bilan tumbuchkani oralig'i 270 joyda egallaydi. Agarda uyga sig'maydigan bo'lsa, отдельно ajratib qo'ysa ham bo'ladi tumbalarini. Alohida qo'ysa bo'laveradi. Спальник imiz bosh tomoni моющий material bilan jihozlangan. Ichlari yumshoq material, мочалка bilan qoplangan. Suyanganda boshga botmaydi aka. Matraslarimiz ikki tomonlamali Xitoy ortoped пружина bo'lib, xo'p, 220 ga 170 matras hisobi aka. 3 yil garantiya qog'ozlariga doir qilib beramiz, xudo Tagida xohlasa. sandiqmi, sandiq? Tag sondiqlari bor, yarim sondiq ishlangan. Taglari ham laminat, 60 santimetrlik sondig'i bor. Taglari простой disk qilinmaydi bizda aka. Tushunarli. Xo'p, tumbuchka, span trimosga keladigan bo'lsa aka, скромный high-tech variantda ishlangan. Bu yerda ayollarimiz uchun qo'shimcha фишка lari mavjud. Qo'shimcha unaqa kiyimlarni taxlab qo'yishi mumkin. Bu yerda seyflari ham bor mana. Seyflarni ham vakuumli shandalarda qilingan. Aylantirib qo'ysa, bu yog'i сплошной oyna holatida. Trimosini girt qismlarida mana led lampalar bilan jihozlangan aka. 3 ta Xo'p. tortma. 3 ta tortma bilan jihozlangan. Tortmani ichlariga to'g'ri полный PVH кромка qilingan aka. Xo'p, tortmalari ham davchilik roli, arzon 5 ming 10 minglik rolilar qo'yilmagan. Xudo xohlasa, garantiyalari bor aka. Sizni xizmatingizni ancha yil qiladi va tepasida chiroqlari bor. Buni расцветка si bor. Narxiga to'xtaladigan bo'lsak. Xo'p, narxlarga keladigan bo'lsak aka, narxlarimizni bizni kuzatib o'tirgan ko'p klientlarimiz o'zi biladi. O'zbekiston bo'ylab doimiy klientlarimiz uchun chiqarib beramiz. Доставка larimiz O'zbekiston bo'ylab bepul. Установка miz faqat Qo'qon shahriga to'g'ri amal qiladi aka. Ushbu fasadlari германский laminatli variantimiz зелёный камень deb nomlanadi. O'zbekiston bo'ylab доставка lari bilan 6 million 700 ming so'mdan chiqarib beramiz aka. Faqat установка Qo'qon shahriga to'g'ri. Klientlaringiz chiqadigan bo'lsa, kanal nomidan chiqsa, iloji boricha arzonroq qilib qilib beramiz. Tushunarli. Xo'p, navbatdagi rangi bor. Navbatdagi, Shu ha. ko'rinishi. Молочный rangdagi расцветка sini ko'radigan bo'lsak, bu ham o'ta скромный holatda. Обой tanlamaydigan rang молочный. Ichlari ham, korpuslari ham полный молочный rangda ishlangan aka. Xohlasa bu rangda, xohlasa u rangda qilib beraveramiz. Agar rangini o'zgartirish kerak bo'lsa, Ha, rangini o'zgartirish kerak bo'lsa, uyga moslab qilib beramiz, narxi o'zgarmaydi. Tushunarli. Xuddi shu holatda. Rangi bilan plafonlari o'zgargan. Ha, Xolos. светильник lari farqi bor. Tushunarli. Xuddi shu narxda buni ham berilaveradi. Berilaveradi aka. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, o'ng tomoningizda подписаться tugmasi bor. Bosish orqali mana bunday mebellarni doim kuzatuvchisiga aylansangiz bo'ladi. High-tech fasonda необычный ajoyib ishlangan. Hozir usta akamizdan to'liq ma'lumotlarni sizga yetkazamiz. Bir qator eshitib beramizda, keyin to'liq обзор iga o'tamiz. Yotoqxona komplekt 3,5 ga 4 joyga bemalol joylasha oladi. Xo'p, shkafi necha joyga tushadi aka? Shkafimiz 2.35 ga 2.10 bo'yi. Hop, 3 ga bo'linadi, ichlari katta keng qilib ishlangan. Bachoyi necha santimetr? 50 santimetr. Davchi mexanizmlar qo'yilgan. Laminatda bo'lgan ishimiz. Ko'rishingiz mumkin. Chekalari PVH, polkalari bor. So'raganlarga seyflar qo'yib beramiz. Заказ asosida. Заказ asosida qo'yib beramiz. Bonusiga. Bu tomoni женский tomoni, ro'mollaydigan hamma jihozlar bilan jihozlangan. Oshiq moshinlar nechtalik? To'rttalik bular. Aha, заказ ga beshtalik qilib Besh beriladi. Beshtalik qilib Xo'p, qo'yib beramiz. Спальник necha joyga tushadi? Xo'p, 270 ga 230 joyga спальник imiz tushadi. Matraslari 3 yil garantiyasi bilan ikki tomonlama ortoped matras. Taglari sondiq. Kichkina sondiqcha, ya'ni 50-55 santimetr atrofida. Matraslariga garantiya beriladi. Tepasi moющий material, machalkada bo'lgan. Ko'rishingiz mumkin. Bular esa 3 xil svetda yonadi. Xohlasangiz tumba sig'maydigan bo'lsa, tumbasini ajratib qo'ysangiz ham bo'laveradi bemalol. Xo'p, buni o'lchami qanaqa endi? Tremoyimiz 1.83 ga 1.30 razmerda. Ishlarini ham ko'ra olamiz. Katta keng qilib ishlangan. Chekalari, pufiklari bor, stanoyda bosilgan chekalari, bosilgan g'aladonlari ham mana. Mana bunday holatda oshomasholari ham yaxshisidan. Xo'p, necha xil rangda qilib bera olamiz? 3 xil rasvetkasi bor hozir buni. Qanaqa? Xo'p, qora sveti bor, oqni o'zidan qilgan svetimiz ham bor. Uni so'rovchilarga rasmlari bilan tashlab beramiz. Obunachilarimiz hozir ko'rsatayotgan mebelimizdan birinchi qo'l ishlab chiqaruvchidan. Ishlab chiqarish sexi qayerda? Bizniki Andijon shahri Ayrilishda joylashgan. Ayrilishda joylashgan. Narxi necha pul beramiz bu komplektda? Hop, bunimizni 6 million so'm vodiy bo'ylab dastavka ustanovkasi ichida qilib qo'yib beramiz. 6 million so'm vodiy bo'ylab dastavka ustanovka ichida. Telefon raqamlarini aytib ketamiz. 88 161 03 10 aytib o'tilgan raqamlar. Telegramlarimiz bor. Bemalol zakalat necha foiz tashlash kerak? Zakalat xohlasa xohlagan miqdorda unisini kelishamiz. Tushunarli. Qadrdon tomoshabinlar, siz qaysi davlatda bo'lishingizdan qat'iy nazar 88 kodi bilan 161 03 10 raqamiga shu komplektga xaridor bo'lib aloqaga chiqsangiz, kelishilgan holatda vodiy bo'ylab dastavka ustanovka qilib beriladi. Navbatdagi high-tech variantingiz aka, ko'pchilik mijozlarimizga trendga chiqayotgan modelimiz. Xo'p, qora modelimiz nomlanadi buniki aka. Shkaflari kupenli variantda 2 qanot bilan ishlangan. 2 qanotli shkafimiz razmerlari uzunligi 2.20 ga, balandligi 2.10 razmer aka. 100% PVH kromka qilingan. Xo'p, mana murskoy tomoniga o'tadigan bo'lsak aka, kalta kiyimlar uchun jihozlangan, kuyovonlarimiz uchun dazmollangan shimlar uchun sushilkalari mavjud. Bu tag qismlariga to'g'ri polniy apparatda kromka qilinadi aka. Orqa oldi zavodskoy kromka qilingan. Xudo xohlasa qo'lga ilinib kesib qolmaydi. Xo'p, o'sha roliklarga keladigan bo'lsak aka, Xitoy mexanizm yaxshi qo'yilgan, turetskiy mexanizm. Adashib ketdim, xudo xohlasa 3 yil garantiyasi bor. Ko'pchilik shu rolikdan ham shubha qilib chiqib ketadi deydi, xudo xohlasa garantiyani xudo xohlasa xizmat qiladi. Jenskiy tomondan keladigan bo'lsa, uzun kiyimlar uchun ishlangan, yonida ro'mol iladiganlari ham bor, ayollarimiz uchun seyflari обязательно mavjud. Xo'p, spanniga keladigan bo'lsak, spannigimiz doimgidek tumbadan tumbichkaga doir 270 joyda egallaydi. Alohida ajratib qo'ysa ham bo'ladi buniki ham, splashnoy bu holatda qolmaydi. Bosh taraflarimiz xudo xohlasa mo'shi material emas buniki, gotoviy material. Machalka bilan jihozlangan, yumshoq, boshga botib yumshoq anaqa bo'lmaydi. Matraslarga keladigan bo'lsak, 220 ga 170 Xitoy ortoped prujina, 3 yil garantiya qog'ozlariga to'g'ri ham bor aka mana. 2028-yilgacha garantiya talonlariga to'g'ri beriladi, ko'rsatib o'tamiz. Buni ham taglarini bitta ko'rsatib o'tamiz. Tag sondonlari bor. Bizda tagi polni prostoy disk qilinmaydi aka, 100% doimgi holatda laminat bo'ladi. Shuni ham 100 ming 150 ming so'm farqi bo'ladi aka. Tushunarli. Xo'p, Trimosga keladigan bo'lsak aka, bu ham o'ta skromniy holatda ishlangan. Trimosning girt qismlarida LED lampalari bor, buniki ham chizimi o'yma oynali qilingan. Necha joyga tushadi? Necha joyga tushadi? Uzunligi 1.45 aka, chuqurligi 40 sm. Eshiklari ham vakuumli sistemada ishlangan. Polni 3 ta tortma, 2 ta eshik qilingan, xudo xohlasa. Unga qo'shimcha ravishda komod. Qo'shimcha ravishda bonus holatda qilib beramiz. Komodi 1 metrga 70 sm bo'ladi. Polkalarini ham o'ta ko'p serob holatda qilib qo'yganmiz. Patinka qo'yadigan sifatida foydalaniladi bu. Tepasida mana krem, chotkalarni qo'yib qo'ysa bo'laveradi aka. Tushunarli. Bu narxi necha pul beramiz? Xo'p, ushbu modelimiz ham aka O'zbekiston bo'ylab dastavkalarimiz mavjud. Xo'p, O'zbekiston bo'ylab narxlarni 6 million 700 ming so'mdan chiqarib beramiz bu modelni ham aka. Ustanovkamiz Qo'qon shahriga doir amal qiladi aka. Kanalingizdan chiqqan obunachilaringiz uchun iloji boricha kelishtirilgan holatda qilib beramiz. Xo'p, aka, navbatdagi yana bitta high-tech variantimizni ko'rsatamiz. Buni narxini oxirida aytib o'tamiz. Qo'shimcha funksiyalari juda ko'p bu modelimizni. Xo'p, hozirda aka shifoneradan boshlab o'taylik, qisqaroq qilib. Shkaflari 2 qanotli kupenli variantda ishlangan, 2.20 uzunligi, balandligi 2.10 sm, chuqurligi 55 sm, yarim metr emas aka. 100% PVH kromkada ishlangan. Mana murskoy tomoniga keladigan bo'lsak, kalta kiyimlar uchun doimgidek polkalari mavjud. Kuyov bolalarimiz uchun dazmollangan kiyimlar uchun sushilkalari обязательно bor aka. Qo'yib o'tirgan. Ishlanadi. Xo'p, buni ham roliklari aka Luchito firmaniki ishlangan. 3 yil garantiya qog'oz yo'q, o'zimiz kafolat beramiz, xudo xohlasa. Женский tomoniga keladigan bo'lsak, mana ro'mol ilgichlari bor. Uzun kiyimlar uchun ayollarga jihozlangan. Xo'p, спальник imizga keladigan bo'lsak, tumbadan tumbuchkaga dor bu ham 270 joyga egallanadi. Xo'p, alohida qo'ysa ham bo'laveradi aka, buni ham uyga sig'magan holatda светильник lar mana расцветка lari 3 xil rangda o'chib yonadi. Bosh taraflari ham aka готовый material qoplangan, мочалка bilan jihozlangan, yumshoq, suyanganda boshga botib qolmaydi. Matraslarimiz doimgidek Xitoy ortoped пружина, 3 yil garantiyasi bor, ikki taraflamalik. Orqa oldi aylantirib ishlatsa bo'ladi. Bunimizni bitta qo'shimcha bonusi aka, спальник da oyoq tomonida sofasi deyiladi, sofa bonus qo'shib beriladi. Sofa bilan bo'lganda кромка da bo'lgan. Ha, PVH кромка полный. Hop, buni ham tag sondig'i bor yana qo'shimcha aka mana. Buniki ham mana 50 sm tagida qo'shimcha sondig'i, unga добавительный yana bitta sofani ham tag sondig'i bilan общий 90-80 santimetrlik sondiq bo'ladi aka. Xo'p, trimoyimizga keladigan bo'lsak, trimoyimizda mana bu qismlarida LED lampalari bor. Xo'p, ikkita eshikli, ikkita tortmali jihozlangan. Mana eshiklari ham aka, ichlari ham chuqur ishlangan. Chuqurligi 40 sm, uzunligi 140 sm. Tortmalarning ichlariga do'g'ri полный PVH кромка qilingan. Xudo xohlasa, mexanizmlarni ham yaxshilari qo'yilgan. Bunga yana bitta qo'shimcha bonusimiz aka, patinka qo'yadigani ham bor. Buni tepasiga yana ko'rpa to'shak, maydacha ko'rpacha, bolishchalarni ham taxlab qo'ysa bo'laveradi. Eshiklari vakuumli, 100% PVH кромка. Ruchnoy ishlangan joyi yo'q. Xo'p, ushbu qo'shimchalari bilan birgalikda aka, buni ham O'zbekiston bo'ylab chiqarib beramiz. 6 800 000 so'mdan. Доставка lari bepul, butun O'zbekiston bo'ylab. Установка miz faqat Qo'qon shahriga doir amal qiladi aka. Agarda ushbu klientlarimizga sofasi bilan komod kerak emas deydigan bo'lsa, tan narxidan 400 000 so'm yana minus bo'ladi. 6 400 000 so'mga butun O'zbekiston bo'ylab chiqarib beraveramiz. Tushunarli. Buni boshqa rangi ham bor. Ha, yana bitta расцветка si bor aka buni ham. Qora chaqmoq model deb nomlanadi. Qora kapalar deb nomlasa ham bo'ladi. Aynaga, shkafini aynaga moslab turib. Bunda ham xuddi shunaqa tremosi bor. Botinka qo'yadigani bor, sofasi bor, спальный, ikkita tumbichka hamda shifonerlari xuddi shu holatda. Ishonmaydigan odamlar ichlarini bir qator ko'rsatib qo'yaylik, bir qator. Xo'p. Женский tarafi bu yoq aka, bu taraf мужской tomon. Narigi ko'rsatgan oq modelimiz bilan birga bir aka. Просто так rangida farqi bor xolos aka. Qadrdon tomoshabinlar, ekraningizda raqamlar turibdi. Aloqaga chiqish orqali ko'rsatib o'tgan 5 ta modelimizga, 5 3 ta model, 5 xil ko'rinishdagi mebelga xaridor bo'lsangiz bo'ladi. Birinchi qo'l ishlab chiqaruvchilardan.